assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh bugun qachonlardir o'zim eshitgan bir ajoyib rivoyatni aytib bermoqchiman o'tmishda bir judayam boy badavlat inson bo'lgan ekan odam har taraflama to'kim sochin hamma narsaga ega va hajga ketish uchun ikki ming tillo tanga pul to'plab hajga ketish arafasida bo'lgan kunlarini birida eshikdan o'g'li yig'lab kirib qolibdi hovlisida o'g'limni yig'lab turganini ko'rgan boy borib o'g'lidan so'rabdi ha o'g'lim tinchlikmi nega yig'layapsan nima bo'ldi shunda o'g'li yig'lagancha yosh bola yig'lagancha dardim h otajon qo'shninikiga chiquvdim qo'shnimiz go'sht qovurib yeyishayotgan ekan manga olam deyishmadi bir burda berishmadi yani. ham holbuki biznikiga chiqishsa shuncha narsa yeb yurishardi shunga sal xafa bo'ldim manga hech narsa eklom qilishmaganiga deb otasiga dardiledi shunda boy jahl o'tiga minib e to'xtachi yurchi buyerga deb uldagi o'g'lini olib qo'shninikiga chiqibdi qo'shninikiga chiqsa qo'shnisi o'tirgan bolalari bilan o'tirganini ko'rib oldiga borib ha qo'shni pulinglar ko'payib qoldimi go'sht yeydigan bo'lib qoldinglarmi shu o'g'lim chiqibdi bir bolak, bur burda bermabsiz a bu o'zi bola kichkina bo'lsa bir burda bersangiz nima bo'lardi man sizga qo'y so'yib berardim deya ozgina xafa ohangda ustam bilan gardi shunda qo'shnisi boshini ekkancha qo'shnijon bir haftadan oshdi bollarim su topgan yo'q eish hech vaomiz yo'q qarasam bollarimni pillasi qurib birin ketin o'qishdan kechishni boshladi nima qilishni bilmadim ko'chaga chiqdim yurdim biroz aylandim ey olloh o'zing bir narsa yetkaz deb turganimda jarlikdan harom bo'lgan o'limtik boio'ha ko'rdim ollohga qasam u o'limtik man va bolalarimga halol edi chunki biz uni yemasak o'lishimiz aniq a sizni siznibo o'g'ligizga bu siz to'kin sochin hayotiniz to'kin sochin ro'zg'oriz bor bu xonadonni farzandi uchun o'limchi yeyish harom o'shan uchun o'g'lizga ikrom qilmadim qo'shni xafa bo'lmang deb vaziyatni chiroyli tushuntirganda boyi boshi egilib qattiq o'yga tordi va uyiga chiqibdi eh man bechora nodon qo'shnim shu ahvolda bo'lsayu man qanaqasiga ikki ming tillo tanga bilan hajga bormoqchiman qanaqasiga bu narsaga ko'zi yumib hajga ketaman deb yuribmanu qo'shnim shu ahvolda qiynalib turganini bilmasdan ko'rmasdan yurgan ekan deya ikki ming tollor tangani olib chiqib qo'shniig berib qo'shni mana buni ushlang bu man hajga ketmoqchi bo'lgan pulim edi man sizga buni berdim deya qo'shnisini qo'liga tutqazib atrofidan aylana boshlabdi xuddi kabani tavoz qilganday labbayk allohima labbay deya atrofidan aylanib va uyga chiqibdi oradan o'tibdi ma'lum bir vaqt hajga ketganlar qaytib kelishibdi boygi tanigan do'stlari birodarlari hajga ketganboyni oldiga kelib ha do'stim sizni kavbada ko'rdim kavbani tavof qilayotganimizna ko'rdim lekin birdan g'oyib bo'ldi uchrasha olmadik yo'lda ham ko'rmadim bizdan vohli kelib qolibsizda deb kelib boydan ol ahvol e so'rash igoyadan shunaqa ma'no chiqadiki tavofu baytul halil oitavofu baytul jalil ya'ni ibrohim halullloh qurgan uyni o'sha şey, alloh uchun qurilgan kavbani tavof qilish oson puli bor odam boradi uni tavobiladi a lekin ollohni qurgan uyi ya'ni insonlarni ko'ngli jalil bu olloh sifati tavofu baytul jalil korimardo ya'ni ollohni uyini tavof qilish faqatgina mard odamlarni qo'lidan shunday ekan sahiy boylardan va barchaga yaxshilik qi na olloh barchani o'zi ko'p yaxshilik xayru barakat bilan